Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun men 1 avgustdan boshlab odamlarning kundalik hayotiga ta'sir qilishi mumkin bo'lgan o'zgarishlar haqida juda muhim ma'lumotlarni tushuntirib beraman. Bu mavzu faqat tadbirkorlarga yoki faqat pensionerlarga tegishli emas. Bu kommunal to'lov qiladigan, bank kartasidan foydalanadigan, kredit to'laydigan, farzandi bog'cha yoki maktabga boradigan, hujjat rasmiylashtiradigan, mashina boshqaradigan, onlayn xizmatlardan foydalanadigan deyarli hamma uchun muhim. Men sizga vahima qilish kerak demayman, lekin tayyor turish kerak. Chunki ko'pchilik odamlar o'zgarish kuchga kirgandan keyin bilib qoladi. To'lov oshgan bo'ladi, hujjat yetishmaydi, ariza qaytadi, jarima chiqadi yoki bank operatsiyasi to'xtab qoladi. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, like bosing, chunki bunday amaliy tushuntirishlar sizga pul, vaqt va asabni tejashga yordam beradi. Avval qanday edi? Ko'p odamlar davlat xizmatlari, bank, soliq, kommunal, kredit yoki ijtimoiy nafaqa masalalarida eski tartibga o'rganib qolgan edi. Masalan, kimdir to'lovni har oyning oxirida qilardi. Kimdir qarindoshining nomidagi uyda yashab, kommunal qarzni o'z vaqtida tekshirmasdi. Kimdir bank kartasiga pul tushsa bo'ldi. Hujjatlari yangilanganmi yoki telefon raqami o'z nomidami? Bunga e'tibor bermasdi. Tadbirkorlar orasida ham shunday holatlar bor. Hisobotni oxirgi kunga qoldirish, elektron imzoni yangilamaslik, kassa cheki yoki shartnomani keyin qilamiz deb yurish. Endi esa asosiy o'zgarish shundaki, tizimlar tobora ko'proq raqamlashtirilmoqda. Ya'ni ma'lumotlar bir joyda qolmayapti. Bazalar bir-biri bilan solishtirilmoqda. Sizning pasport ma'lumotingiz, telefon raqamingiz, bank kartangiz, soliq holatingiz, kadastr ma'lumotingiz, avtomobilingiz, jarimalaringiz, hatto ayrim ijtimoiy to'lovlarga bog'liq ma'lumotlar elektron tekshiruvdan o'tadi. Bu nimani anglatadi? Agar ma'lumotlaringizda xato bo'lsa, ilgari odam ko'zi bilan ko'rilmay qolgan narsa endi tizimda ko'rinib qolishi mumkin. 1 avgustdan tayyorlanish kerak bo'lgan eng katta masala aynan shu. Har bir odam o'z hujjatlari, to'lovlari, qarzlari va raqamli ma'lumotlarini tartibga keltirishi kerak. Chunki ko'p muammolar qonun yomon bo'lgani uchun emas, oddiy e'tiborsizlik sababli chiqadi. Telefon raqami boshqa odam nomida, karta eski hujjatga bog'langan, yashash manzili yangilanmagan, kadastrda familiya xato, soliq qarzi 30 ming so'm bo'lsa ham to'lanmagan. Keyin odam davlat xizmatiga boradi va arizasi to'xtaydi. Birinchi navbatda kommunal to'lovlar masalasini ko'rib chiqamiz. Oddiy oilani olaylik. Uyda ota-ona, 2 farzand yashaydi. Har oy elektr, gaz, suv chiqindi, internet, mobil aloqa uchun to'lov qiladi. Agar ular to'lovlarni nazorat qilmasa, bir oyda 9 ming so'm, keyingi oyda 1 ming so'm, 3-oyda yana 1 ming so'm qarz yig'ilib qolishi mumkin. Odam men ozgina qarzdorman deb o'ylaydi, lekin umumiy hisobda 300 ming so'mdan oshib ketadi. Keyin ogohlantirish keladi. Xizmat cheklanadi yoki qayta ulash uchun yana vaqt ketadi. Shuning uchun men har bir oilaga 1 avgustgacha kommunal shaxsiy hisob raqamlarini tekshirishni maslahat beraman. Elektr hisoblagich raqami sizning xonadoningizga to'g'ri bog'langanmi? Gaz hisoblagich ko'rsatkichi mosmi? Suv bo'yicha eski qarz yo'qmi? Chiqindi to'lov kimning nomida turibdi? Shularni aniqlang. Ba'zan odam uy sotib oladi, lekin eski egasining qarzi qolgan bo'ladi. Ba'zan ijarada yashayotgan odam to'layapman deb o'ylaydi, lekin to'lov boshqa hisobga ketayotgan bo'ladi. Bu juda oddiy, lekin amalda ko'p uchraydigan muammo. Ikkinchi masala bank kartalari va pul o'tkazmalari. Hozir deyarli hamma karta ishlatadi. Oylik karta orqali tushadi, pensiya karta orqali keladi. Bola puli, stipendiya, pul o'tkazmasi, onlayn savdo, hammasi karta bilan bog'liq. Lekin ko'pchilikda bitta xavf bor. Telefon raqami o'z nomida emas. Masalan, karta onaning nomida, lekin SMS xabarnoma o'g'lining raqamiga ulangan, yoki karta egasi pasportni yangilagan, lekin bankdagi ma'lumot eski qolgan. Yoki odam bir necha yil oldin ochilgan kartadan foydalanmoqda, lekin bank ilovasida identifikatsiya to'liq tugallanmagan. Bunday holatda nima bo'lishi mumkin? Katta summa kelganda bank qo'shimcha tekshiruv so'rashi mumkin. Ilovaga kirish qiyinlashadi. Pul o'tkazmasi vaqtincha ushlanib qolishi mumkin. Eng yomoni firibgarlar telefon raqami va kodlar orqali kartaga kirishga urinishi mumkin. Shuning uchun 1 avgustgacha bank ilovangizga kirib, ma'lumotlaringizni tekshiring. Pasport seriyasi, tug'ilgan sana, telefon raqami, karta egasi, ilovadagi qurilmalar ro'yxati, bularning hammasi to'g'ri bo'lishi kerak. Agar raqamingiz boshqa odam nomida bo'lsa, mobil operator ofisiga borib,
Raqamni o'z nomingizga rasmiylashtiring. Uchinchi masala kredit va bo'lib to'lashlar. Ko'p odamlar kreditni faqat oylik to'lov sifatida ko'radi. Masalan, oyiga 20 million 200 ming so'm. Lekin kredit shartnomasida muddat, foiz, kechikish jarimasi, sug'urta, xizmat haqi muddatdan oldin yopish sharti bo'ladi. Agar 1 avgustdan keyin moliyaviy tartiblar kuchaytirilsa yoki banklar mijozlarni yanada sinchiklab tekshira boshlasa, eng birinchi muammo kechikkan to'lovlarda ko'rinadi. Kredit tarixingizda 3 kunlik, 7 kunlik, 15 kunlik kechikishlar bo'lsa, keyingi kredit yoki ipoteka olishda qiyinchilik tug'ilishi mumkin. Real misol keltiraman. Bir odam telefonni bo'lib to'lashga oladi. Oyiga 300 ming so'm to'lash kerak. U 2 oy vaqtda to'laydi. 3-oyda unutadi. Qarzdorlik atiga 300 ming so'm. Lekin tizimda kechikish qayd etiladi. Keyin u bankdan 1 million so'm kredit olmoqchi bo'ladi. Bank uning daromadini ko'radi. Lekin kredit tarixida intizomsizlik borligini ham ko'radi. Natijada kredit rad etilishi yoki foizi yuqoriroq bo'lishi mumkin. Shuning uchun kredit bo'yicha eng to'g'ri yo'l to'lov sanasidan 2-3 kun oldin pulni tayyorlab qo'yish. Ilovada avtomatik eslatma yoqish va barcha shartnomalarni bir papkada saqlash. 4-masala ijtimoiy nafaqa, subsidiya va yordam pullari. Bu yerda eng ko'p xato hujjatlarda bo'ladi. Oilaviy tartib yangilanmagan, daromad ma'lumoti noto'g'ri, nikoh yoki ajrim hujjati bazada ko'rinmaydi. Farzand tug'ilganlik guvohnomasi eski ma'lumot bilan turadi. Doimiy yashash manzili boshqa joyda. Natijada odam menga yordam berilishi kerak edi deydi. Lekin tizimda u boshqa holatda ko'rinadi. Shu sababli ijtimoiy to'lov oladigan yoki olishni rejalashtirayotganlar 1 avgustgacha barcha hujjatlarini tartibga keltirishi kerak. Masalan, yolg'iz ona farzandi uchun yordam puli olishni xohlaydi. Lekin farzandining tug'ilganlik ma'lumotida otalik masalasi, yashash manzili yoki oilaviy tarkib bo'yicha nomuvofiqlik bo'lsa, ariza cho'zilishi mumkin. Yoki pensioner qo'shimcha imtiyozdan foydalanmoqchi, lekin bank kartasi muddati tugagan. Pul hisoblangan bo'lsa ham olishda muammo chiqadi. Shuning uchun pensionerlar, nogironligi bo'lgan shaxslar, kam ta'minlangan oilalar va bolali oilalar ayniqsa e'tiborli bo'lishi kerak. 5-masala transport va jarimalar. Haydovchilar uchun eng xavfli narsa bu jarimani ko'rmay yurish. Masalan, kamera orqali 1,5 ming so'm jarima tushadi. Haydovchi bilmaydi yoki keyin to'layman deydi. Keyin yana bitta jarima, yana bitta to'xtash qoidabuzarligi, yana sug'urta muddati tugashi. Natijada avtomobil bilan bog'liq davlat xizmatida muammo chiqadi. Sotish, ishonchnoma, texnik ko'rik, sug'urta qayta rasmiylashtirish kabi jarayonlarda vaqt yo'qotiladi. 1 avgustdan oldin avtomobil egasi YPX jarimalari, sug'urta muddati, texnik ko'rik, ishonchnoma muddati va avtomobil kimning nomida ekani tekshirish kerak. Kimlar ko'proq xavotir olish kerak? Birinchi navbatda hujjatlari eski bo'lganlar. Pasport yoki ID karta ma'lumotini yangilagan, lekin bank, operator, ish joyi yoki boshqa xizmatlarda yangilamaganlar. Ikkinchi, kredit va qarzi borlar. Uchinchi, subsidiya, nafaqa, yordam puli, imtiyoz kutayotganlar. To'rtinchi, ijarada yashayotganlar yoki uyini ijaraga berganlar. Beshinchi, faol tadbirkorlar, onlayn savdo qiluvchilar, xizmat ko'rsatib pul olayotganlar. Kimlar ortiqcha xavotir olmasligi mumkin? Hujjatlari tartibda, qarzi yo'q, to'lovlarni vaqtida qiladi, bankdagi ma'lumotlari yangilangan. Jarimalarni tekshirgan odamlar katta muammoga duch kelmaydi. Lekin baribir tekshirish zarar qilmaydi. Endi istisnolar, yashirin xavflar va ko'pchilik bilmaydigan nozik joylarga o'tamiz. Birinchi nozik jihat, mening nomimda emas, demak menga tegishli emas degan fikr har doim ham amalda qulay natija bermaydi. Masalan, siz ota-onangiz nomidagi uyda yashaysiz. Kommunal qarz onangiz nomida chiqadi, lekin xizmatdan siz ham foydalanasiz. Gaz yoki elektr cheklansa qiynaladigan butun oila bo'ladi. Shuning uchun nomida emas deb chetga chiqish emas, oilaviy hisoblarni birga tekshirish kerak. Ikkinchi nozik jihat, kichik qarz muammo berishi mumkin. Ko'pchilik 10 ming, 25 ming, 20 ming so'mni qarz deb hisoblamaydi. Lekin elektron tizim uchun qarzning kichigi va kattasi alohida masala. Tizimda qarzdorlik mavjud deb ko'rinsa, ayrim xizmatlar to'xtashi, ogohlantirish kelishi yoki qo'shimcha tekshiruv talab qilinishi mumkin. Men doim aytaman, kichik qarzni vaqtida yopish katta muammoning oldini oladi. Uchinchi nozik jihat, hujjatdagi bitta harf xatosi ham jarayonni cho'zadi. Ism sharif lotin va kiril yozuvida turlicha yozilgan bo'lishi, tug'ilgan sana bir joyda noto'g'ri kiritilishi, kadastrda eski familiya qolishi.
Nikohdan keyin familiya o'zgargan bo'lsa ham bankda yangilanmagan bo'lishi mumkin. Bunday xatolar ko'pincha shoshilinch paytda bilinadi. Masalan, odam uy sotmoqchi bo'ladi, xaridor tayyor, pul tayyor. Lekin kadastr yoki notarial jarayonda ma'lumot mos kelmaydi. Natijada bitim bir necha kunga, ba'zan haftaga cho'ziladi. 4-nozik jihat firibgarlik. O'zgarishlar haqida gap ko'payganda firibgarlar ham faollashadi. Ular 1 avgustdan kartangiz bloklanadi. Jarimangiz bor, subsidiya olish uchun kodni ayting, bank ma'lumotini tasdiqlang deb qo'ng'iroq qiladi. Men juda aniq aytaman. Hech kimga SMS kod, bank ilovasi paroli, karta CVV kodi, shaxsiy kabinet parolini bermang. Davlat organi yoki bank sizdan telefon orqali kod so'ramaydi. Agar shubhali xabar kelsa, havolaga bosmang, rasmiy ilovaga o'zingiz kiring yoki bankning rasmiy raqamiga qo'ng'iroq qiling. 5-nozik jihat. Ariza topshirdim, demak ish bitdi degan xato. Yo'q. Ariza topshirish ishning bir qismi xolos. Ariza qabul qilinganmi, ko'rib chiqilmoqdami, rad etilgan bo'lsa sababi nima, qo'shimcha hujjat so'ralganmi? Shularni kuzatish kerak. Ayniqsa my.gov.uz orqali xizmat olsangiz, shaxsiy kabinetingizdagi bildirishnomalarni tekshirib turing. Ba'zan odamga bitta hujjatni yuklash uchun 5 kun muddat beriladi. U esa xabarni ko'rmaydi. Muddat o'tadi. Ariza yopiladi. 6-nozik jihat tadbirkorlar uchun naqd pul va karta tushumlarini aralashtirib yuborish. Kichik do'kon, uyda tikuvchilik, onlayn savdo, yetkazib berish, xizmat ko'rsatish bilan shug'ullanadiganlar tushumni hujjatsiz qabul qilsa, keyin soliq yoki bank savollariga duch kelishi mumkin. Men tadbirkorlarga juda oddiy maslahat beraman. Kirim chiqimni yozib boring. Chek va shartnomalarni saqlang. Elektron imzo muddatini tekshiring. Soliq kabinetiga kirib qarzdorlik va hisobot holatini ko'ring. Bu ishlar katta kompaniyalar uchungina emas, kichik biznes uchun ham zarur. Endi aniq nima qilish kerakligini bosqichma-bosqich aytaman. Birinchi qadam, shaxsiy hujjatlaringizni tekshiring. ID karta yoki pasport muddati, JSA raqami, tug'ilganlik guvohnomasi, nikoh guvohnomasi, ajrim hujjati, farzandlar hujjati, nogironlik yoki pensiya hujjatlari, bularning hammasi sizda tartibli saqlanishi kerak. Rasmiy bo'lib telefonda saqlash mumkin, lekin asl nusxani ham yo'qotmang. Agar familiya, ism yoki manzilda xato bo'lsa, FDYO, migratsiya bo'limi yoki tegishli davlat xizmatlari markaziga murojaat qiling. Ikkinchi qadam, my.gov.uz shaxsiy kabinetingizga kiring. Agar hali ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz, ro'yxatdan o'ting. Elektron raqamli imzo kerak bo'lsa, uni rasmiylashtiring yoki yangilang. U yerda arizalar, bildirishnomalar, ayrim qarzdorliklar, hujjatlar va davlat xizmatlari ko'rinadi. Telefon raqamingiz shaxsiy kabinetingizga to'g'ri ulangan bo'lishi juda muhim. 3-qadam. Bank ma'lumotlaringizni yangilang. Bank ilovasiga kiring. Kartalaringiz faolmi? Muddati qachon tugaydi? Telefon raqami to'g'rimi? Eski qurilmalar ulanganmi? Tekshiring. Keraksiz ulangan qurilmalarni o'chiring. Kartangizga limit qo'ying. Internet to'lovlar uchun alohida karta ishlatish ham yaxshi usul. Masalan, asosiy kartada katta pul saqlasangiz, onlayn xarid uchun boshqa kartaga faqat kerakli 200 ming yoki 300 ming so'm o'tkazing. 4-qadam. Qarzlaringizni ro'yxat qiling. Kommunal qarz, kredit, bo'lib to'lash, jarima, soliq, aliment, ijro hujjatlari bo'lsa, hammasini alohida yozing. Qarz summasi, to'lov muddati, foiz yoki jarima bor yo'qligini belgilang. Masalan, elektr 5 ming, gaz 4 ming, kredit 1 200 ming, jarima 5 ming, internet 1 ming. Shunda umumiy holat ko'rinadi. Odam ko'pincha bitta qarzni biladi, lekin jami yukini ko'rmaydi. 5-qadam. Kommunal hisoblagich ko'rsatkichlarini suratga oling. Elektr, gaz, suv hisoblagichlarini oyning boshida va oxirida rasmga olib qo'ying. Bu kelishmovchilik bo'lsa sizga dalil bo'ladi. Agar ko'rsatkich noto'g'ri kiritilgan bo'lsa, xizmat ko'rsatuvchi tashkilotga murojaat qiling. Murojaat qilganda shunchaki og'zaki aytib ketmang. Ariza yozing yoki elektron murojaat qoldiring. Arizada ism sharif, manzil, shaxsiy hisob raqami, muammo mazmuni va telefon raqamingiz bo'lsin. 6-qadam, avtomobil bo'yicha tekshiruv qiling. Jarimalar, sug'urta, texnik ko'rik, ishonchnoma muddati, avtomobilga qo'yilgan cheklov bor yo'qligini tekshiring. Agar mashina sotib olmoqchi bo'lsangiz, faqat tashqi ko'rinishiga qaramang. Hujjatini, jarimalarni, taqiq yoki garov holatini tekshirtiring. Arzonroq deb shoshilib olgan mashina keyin qimmat muammoga aylanishi mumkin. 7-qadam. Ijtimoiy yordam oladiganlar mahalla va tegishli tashkilot bilan ma'lumotlarni solishtirsin. Oilaviy tarkib, daromad, yashash joyi, farzandlar soni,
nogironlik yoki pensiya holati to'g'ri ko'rsatilganmi? Aniqlang. Agar ariza rad etilsa, bo'lmadi deb ketmagan. Rad etish sababini yozma yoki elektron shaklida oling. Sababini bilsangiz tuzatish mumkin. Sababini bilmasangiz yana xuddi shu xato bilan qayta arz berasiz. 8-qadam. Muhim hujjatlar uchun bitta papka qiling. Uy hujjatlari, kadastr, ijara shartnomasi, kredit shartnomasi, bank ma'lumotlari, kommunal hisob raqamlari, sug'urta, tibbiy hujjatlar, farzandlar hujjatlari alohida turishi kerak. Bu oddiy ko'rinadi, lekin biror masala chiqqanda eng katta yordam shu bo'ladi. Masalan, davlat xizmatlari markaziga borganingizda hujjat izlab uyga qaytmaysiz. Bankka borganda shartnoma raqamini topa olasiz. Kommunal idorada hisob raqamini aniq aytasiz. 9-qadam. Har bir o'zgarishni faqat rasmiy manbadan tekshiring. Telegramdagi noma'lum kanallar tanish bilish gaplari, falon odam aytdi degan xabarlar bilan qaror qabul qilmang. Rasmiy manbalar: Lex.uz, Mike.uz, Soliq.uz, Markaziy bank va banklarning rasmiy saytlari, vazirlik va hokimliklarning tasdiqlangan sahifalari. Agar xabar muhim bo'lsa, unda qaror raqami, sana va rasmiy matn bo'lishi kerak. 10-qadam. Oilangiz bilan moliyaviy reja tuzing. 1 avgustdan keyingi 1-oyda keraksiz xarajatlarni kamaytiring. Masalan, katta xaridni biroz kechiktiring, kredit to'lovini oldin ajrating, kommunal to'lov uchun alohida summa qoldiring. Agar oilangiz 5 million so'm bo'lsa, 1.200.000 kredit, 600.000 kommunal va aloqa, 1 million oziq-ovqat, 5.000 transport va boshqa xarajatlar bo'lsa, qolgan pulni oldindan ko'rib chiqing. Hisob-kitobsiz yashash eng katta xavf. Demak, 1 avgustdan tayyorlanish kerak bo'lgan asosiy narsa vahm emas, tartib. Hujjatlaringizni tekshiring, bank ma'lumotlaringizni yangilang. Qarz va jarimalarni ko'ring. Kommunal hisoblarni solishtiring. Ijtimoiy yordam uchun ma'lumotlaringizni to'g'rilang. Firibgarlardan ehtiyot bo'ling. Eng muhimi, hech narsani oxirgi kunga qoldirmang. Chunki o'zgarish kuchga kirgandan keyin navbat ko'payadi, murojaatlar ko'payadi, tizimga yuklama tushadi va oddiy ish ham cho'zilishi mumkin. Men ekspert sifatida sizga shuni aytaman. Bugun 3 daqiqa vaqt ajratib tekshirgan odam ertaga bir necha kunlik muammodan qutuladi. Ayniqsa oilangizda pensioner, talaba, nogironligi bo'lgan shaxs, kredit to'layotgan odam, avtomobil egasi yoki tadbirkor bo'lsa, bu ma'lumotlarni ularga ham tushuntiring. Sizningcha 1 avgustdan boshlab qaysi o'zgarish odamlar uchun eng sezilarli bo'ladi? Fikringizni izohlarda yozing. Agar video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga yuboring. Men esa keyingi videolarda har bir muhim o'zgarishni oddiy tilda, misollar bilan tushuntirib boraman.